Taşkent, eski şəhər. Kəlbək məğzum kəlamı şərifini ziyarət etmək istəqdə Çarşı bazardan öncə uzaq bölməgən Məxsi Dozlik köçəsidəyə ayna bəndlik, iki qanat eşiqi bar binagi qədəm rəncidə qilər ekən, İçkərədə bir müncə səlləlik və səlləsiz adamlarını görüb, kəvşini yeçib, bağdazan içkərəgə kirib, sərasıməkə düşədi. Ətraf və cəvanıbını devdik-devdik kəttə surətlər basıbdır. Tübbə tüzük oruz kursunu öldürüb, gəznət oqiydilər. Ətaqlı Uzbek ədibi Abdullah Qadriyinin Kəlbək məzumunun xatirə dəftərdən xəcvi qısəsə təsvirləngən bina və Kəlbək məzum tilavət xana deyib oyləgən bu xana, ötkən əsrinin 20-ci illərdə Uzbek ziyalilərinin qədəmcaları bolgan Turan cəmiyyəti kütüphanəsinin qıraət xanası idi. Turan kütüphanəsinin fəaliyyəti əlbəttə bizim cədidçi babalarımız, mərifətpərvər əcdadlarımız tamamdan tüzülgən Turan cəmiyyəti əsasçıları bilən bağlıqdır. 1914-cü ili Taşkentlik mərifətpərvərlər Abdullah Avlani, Munavvar Xan qarı Abdurəşidxanov təşəbbüsü bilən Turan mədəni mərifi cəmiyyəti təşkil edilədi. Əslində, bu cəmiyyətin Turan deyib namlanışı bejiz emas idi, əlbəttə. Çünki Turan ətəməsi türklər, türki qəbilələr yurtu deyən mənalarını əngledədi. Cəmiyyətin öz aldığı qoygan vəzifələrdən biri kütübxana təşkil qılıb, qıraatxana açış idi. Lekin bu, oşə təhlikəli zamanda asan emasdı. Turan cəmiyyəti qarşıda teatr truppası ham bo'lib, unga Abdulla Avloniy va Nizomiddin Xo'jayev boshchilik qilardi. Truppa o'z davrining 25 nafar milliy san'at va adabiyot qaldirg'ochlarini o'z ichiga birlashtiradi. Truppaning repertuar ehtiyojlari uchun turk, tatar va Ozarbayjon adabiyoti namunalari jamlanadi va natijada yaxshigina kitob xazinasiga ega kutubxona hamda qiraat xonaga asos solinadi. Bu birinchi o'zbek milliy kutubxonasi edi. O'sha Turon kutubxonasi haqida birinchi o'ylaydigan, bizani xayolimizga keladigani Abdulla Qodirini Kalvak Mahsum asaridagi o'sha hajviyasidagi bir shunday bir kichkina bir syujet orqali o'sha Maqsadozlik ko'chasiga Abdulla Qodirini qahramoni ikki qanotli oynavand eshikni ochib kirib keladi. Meni ko'zimni oldiga kelgan narsa, keyinchalik men o'sha Turon kitobxonasining tarixini o'qiganimda 20-chi asrning boshlarida mana shu bir rus savdogarining uyini o'sha nima qilib kitobxona qilishga topshirilgan ekan va faoliyat boshlagan Munavvar qori Abdurashidxonov va Abdulla Avloniy boshchiligida Turon kitobxonasi tashkil qilingan ekan 20-chi asrning boshlarida. Bu paytda hech kim bir bunaqa bir tadbir o'tkazish, bunaqa kitobxonlik ochish haqida gap ham bo'lmagan. Lekin jadid ajdodlarimiz o'sha paytda yupun kiyingan farzandlarimiz ko'chada sanqib yurmasinlar deb o'zlarini hamyonlaridan qarang. O'zlarini hamyonlaridan kitob sotib olib, Bokudan, Qozondan yig'ib olib kelib, ular kitobxona tashkil qilishgan. Va yana bir qiziq joyi shundaki, mana shu kitoblarni ba'zilari bugungacha bizgacha yetib kelgan. Mana ikkinchi qavatda joylashgan Nodir adabiyotlar fondida bu kitoblar joylashgan. O'zbek ziyolilarining ma'rifiy, madaniy, ma'naviy hayotida juda ulkan iz qoldirgan bu Turon kutubxonasini jadidlar tashkil qilgan. 20-chi asrning 10-chi yillarida o'sha Chorsudagi bitta binoda o'zlarining shaxsiy kutubxonalaridagi asarlarni taqdim etib, mana shu Turon kutubxonasi tashkil etilgan. Bu davrda bosilgan bosma nashrlar, bu davrda Turon kutubxonasiga olib kelingan juda ko'p adabiyotlar, ular ichida badiiy asarlar bor, ular ichida ilmiy asarlar bor, ular ichida qo'shni qardosh respublikalardan kelib olib kelingan asarlar borki, ularning hammasi eski o'zbek yozuvida arabiy imloda bitilgan. Jadid bobolarimiz maktab, ma'orif,
milli matbuot masalalariga juda katta ahamiyat qilishgan. Va ularning bosh maqsadi kelgusida Turkistonni ozod, hurriyatli ko'rish niyati birinchi navbatda mana shu maktab, ma'orif, milli matbuot orqali amalga oshirilishi ko'zda tutilib, mana shu vositalarga nihoyatda katta bir yo'nalish berib e'tibor qaratilgan. Abdulla Avloniy, Munavvar Qori Abdurashidxonovlar boshchiligidagi Toshkent jadidlari Turon nomi ostida xayriya jamiyatlari tashkil qilishgan va u yerda xorijga bolalarni yuborib o'qitish, teatrchilik ishlarini tashkil qilish, maktablarni darsliklarini chiqarish kabi qator-qator masalalar qatorida kutubxonalar yaratish va shu kutubxonalarni keng targ'ib qilish masalalari ham alohida o'rin olgan. Ana shunga ko'ra jadid bobolarimiz Toshkentda o'sha Turon nomi ostida dastlabki kutubxonani tashkil qilishgan va bu kutubxonaga eng e'tiborli jihat hammalari o'zlarini kutubxonalarini namunalarini hammasini topshirishgan. Ayniqsa bu yerda Abdulla Qodiriyning nihoyatda katta faolligi bo'lgan. Yuzlab masalan kitoblarini shu Turon kutubxonasiga topshirganligi haqidagi faktlar ma'lum. Cho'lponni, Abdulla Avloniyni, Munavvar Qorini yuzlab bir kitoblari mana shu Turon kutubxonasiga topshirilganki, bular hammasi shu kutubxonani asos bir negizini tashkil qilgan va shu kutubxonani kitoblar zaxirasi, kitob fondlari o'shalardan shakllantirilgan. Agar milliy degan so'zni davlat nuqtai nazaridan emas, haqiqiy millatga bob deydigan bo'lsak, Turon kutubxonasi dastlabki bir milliy kutubxona deb atasa ham bo'ladi. Kutubxonalarga har makon va har zamonda ham e'tibor qaratib kelingan. Ularda maxsus odamlar xizmat qilgan. 1917-18 yillarga kelib, Markaziy Osiyo respublikalarida ham sho'ro hukumatı o'z manfaatlari nuqtai nazardan kelib chiqib, kutubxonalar ishini tashkil etish va rivojlantirish tadbirlarini o'tkazdi. Kutubxona fondini kengaytirish va ta'mirlash ishlari uchun 10 ming so'm mablag' ajratildi. Bu mablag' hisobiga kutubxona Turkiya, Tatariston, Boshqirdiston, Ozarbayjon va Moskvada chop etilgan turli davrlarda nashr etilgan kitoblarni olib turish imkoniga ega bo'lgan. 1918-yilning boshlarida Toshkentga Turkiston Jumhuriyati mudofaa shtabining a'zosi Orif Klibleyev keladi. Uning asosiy maqsadi sho'ro hukumatı siyosatining so'zsiz amalga oshirilishini ta'minlash edi. U shu yilning iyun oyida Ishtirokiyun, hozirgi O'zbekiston ovozi gazetasini tashkil etib, unga bosh muharrirlik qiladi. O'sha yilning 20-iyunida Orenburg shahridan kelgan Ahmad Donskoy va Vali Allamov ham ushbu gazetaga ishga olinadi. 1918-1922 yillarda Turon kutubxonasi o'z a'zolari va tashkilotchilari, jadidchilar, ma'rifatparvar kishilarning vaqf qilib qoldirgan kitoblari berilgan mablag' hisobiga oyoqqa turdi va boyidi. Masalan, o'sha yerda Abdulla Qodiriyni, hatto Andijondan kelib Toshkentda do'stlari bilan ma'lum bir suhbatlar qurib yurgan Abdulhamid Cho'lponni, keyinchalik o'sha 17 yil to'ntarishidan keyin Toshkentda faoliyat yurta boshlagan ko'plab jadid ma'rifatparvarlarni, ular Qo'qondan bo'ladimi, Buxorodan bo'ladimi, Andijondan bo'ladimi, hammalarini kutubxonalardan ayrim namunalar mana shu kutubxonaga jamlangan. Turon kutubxonasini bular Eski shaharda tashkil qilgan. Eski shaharda tashkil qilishdan ham ko'zlangan maqsad shu ediki, endi mahalliy millat vakillarini, milliy bir kadrlarni kitobga jalb qilish, kutubxonaga jalb qilish masalasi ko'ndalang turgan. Milliy kadrlar, mahalliy xalqning aksariyat qismi Toshkentda Eski shahar qismida yashardi. Va mana shu Eski shahar qismidagi xalqni kutubxonaga jalb qilish uchun ana shu yerda kutubxona barpo etildi. Qatorasiga mana hozir bu joylar buzilib ketdi, lekin o'sha yerda
bizi yaşlık payetimizde hem ham tiyatr, ham kütüphane, ham başka marifi uçaklar Qatar o şehirde joylaşken. Bu kütüphane bilen Çarşı Bazarı ikkalesi bir joyda. Bir joyda maddi dünya turibdi, bazar turibdi, ikkinchi joyda manevi dünya turibdi. Bazen mana shu ikkalasi bir-biriga uyg'unlashgan, bir-biriga omuxtalashgan. Bozordagi bozorga nimadir xarid qilish uchun kelgan insonlar albatta Turon kutubxonasiga kirgan va bu davrdagi matbuot nashrlarini o'qigan. Jadid bobolarning asosiy g'oyasi millat o'zini ozodligiga, hurriyatiga ma'rifat orqali yetish. Ko'ryapsizmi, bu juda olijanob g'oya. Bu kurash, qon to'kish orqali emas. Belki ma'rifat orqali yetiş bo'lgan. Şu ma'noda bütün xalqni, avom ommani savodli qilish, bilimli qilish ve o'zini haqqini tanidigan qilish ularning g'oyasi bo'lgan. Şu ma'noda ular o'z shaxsiy kutubxonalarini baxshida qilib, to'plab, birov 100 ta kitob bergan, birov 50 ta kitob bergan va hokazo shu tarzda yig'ilib şu Ali kadimgi arzuları, Turan degen sözde özde hem Türkiye halklarda birliği gayesi durupdi. Şu Türkiye halklarda uyğatmak gayesi bu arada. Bizde cadid babalarımız umrunu mektep açış, adamlarını sabatxon kılış, marifatlı kılış, maneviyatlı kılış ve şu bilen birgelikte aynen vatanparvarlık duygusunu millettaşlarımızın qalbiga singdirish bo'lgan asosiy maqsadi. Ularning hayotida hamisha millat manfaatlari, xalq manfaatlari yuqori turgan. Ularda hech qachon shaxsiy manfaat degan manfaat bo'lmagan. Men masalan ba'zi bir holatlarda o'sha bilimdon odamlar ham o'zini bilimini ba'zan shaxsiy manfaatlar bilan millat manfaati duch kelgan paytida shaxsiy manfaatlarga sarf qo'yishadi. Moddiy manfaatlarga sarf qo'yishadi. Jadid bobolarimizning hech birini hayotida o'shaniqa hatto shaxsiy manfaatga millat manfaati duchan kelmagan. Sababi ularni qalbida vatan manfaati, millat manfaati turgan, millat ma'rifati turgan. 1919-yil 14-aprelda esa barcha xalq kutubxonalari qatori Turon ham davlat ixtiyoriga o'tkazildi. Albatta kutubxona o'z davrining jonkuyar ziyolilari Abdulla Qodiriy, Mirmuhsin Shermuhammedov, G'ulom Zafariy, Yusuf Aliyev kabilarning sayyi harakatlari bilan 1.5 mingdan ko'proq kitob jamlab keltirildi. Bunday fidoilik kitobxonlarning ham tashabbuskorligini oshirdi. 1923-yilda Orenburglik kitobchi Ahmad Ishoqiyning shaxsiy kutubxonasida saqlanayotgan arabcha, forscha va turkiy tillarda yozilgan 5000 dan ziyod nodir kitoblar sotib olinib, Turon kutubxonasi jamg'armasiga topshiriladi. Ular orasida Silsila noma, Tanbur notasi, Muslihiddin Sa'diyning Guliston va Bo'ston, Navoiyning Xamsa, Abul G'ozi Bahodirxonning Shajarai Tarokima kabi asarlari, Husayn Boyqaro va Bobur devonlari bor edi. Bu xayrli ish kutubxonaning faol a'zolaridan biri, shoir Cho'lpon tashabbusi bilan amalga oshgandi. Kutubxonada bunday katta xazinaning to'planishi bilan bu yerga yuzlab kitob sevarlar keldi. O'sha davrning atoqli namoyandalari, ilg'or ma'rifatli kishilari shu kutubxonaning a'zosi bo'ldilar. Cho'lpon, Fitrat, Shokirjon Rahimiy, Sabirjon Rahimiy, Elbek, Oybek, Otajon Rahim kabi o'nlab shoir va yozuvchilar, hatto Bartol singari taniqli rus muarrixlari, Cho'bonzoda kabi turk allomalari shu tabarruk dargohda o'z bilim ufqlarini kengaytirganlar. Yozajak badiiy kitoblari uchun manbalar izlashgan va topishgan. Shokirjon Rahimiy, Sabirjon Rahimiy, bularni ehtimol muhtaram teletomoshabinlar uncha eslolmas, lekin 20-yil yillar muhitida bular juda ajoyib muallimlar bo'lgan. Zamonlar o'tishi bilan o'tmishimizni xalqimizning ongu shuuridan supurib tashlashni maqsad qilib qo'ygan sobiq shura tizimi 1928-yilda Turon kutubxonasiga Oktyabr nomini berdi. Kutubxona bir necha 10 yil shu nom ostida ishladi.
Shu davr ichida kutubxona 20 mingdan ziyod tarixiy va zamonaviy mavzudagi kitoblar bilan boy edi. Kitobxonlar soni esa 3177 nafarga yetgan. Bu o'sha davrda yaxshi ko'rsatkich edi. Kutubxona 1920-1930 yillarda shakllanib borayotgan yangi o'zbek ziyolilarining ma'rifiy markazlaridan biriga aylandi. Biroq kutubxona o'z faoliyatida ko'plab qiyinchiliklarga duch kelgan. Chunki uning kitob fondi kam, ko'paytirish uchun esa chetdan kitoblar olib kelishga yo'llar yopiq va mablag' ham yo'q edi. Moddiy tanglik oqibatida mushkul ahvolda qolgan va tegishli idoralardan moddiy yordam so'rab qilingan murojaatlardan ko'p ham naf bo'lmagan. Yozuvchi Abdulla Qodiriy Ishtirokiyun gazetasida 1920-yil 23-iyun sonidagi Juboy imzosi bilan e'lon qilingan Qiroatxonalarimiz nomli maqolasida bu haqda kuyinchaklik bilan shunday yozgan edi. Bizning Toshkentda birinchi marotaba ochilgan qiroatxona 1918-yilning dekabrinda 1-2 yigitlarimizning g'ayrati ila Turon jamiyatining Orif Kliblev nomiga ochilgan qiroatxona bo'ldi. Lekin bu qiroatxona yaxshi yo'lga keta olmadi. Chunki kitob keltirmakka atrof yo'llari yopiq va buning ustiga qiroatxona uchun hukumatdan yordam ham yo'q edi. Boshida qiroatxona mahalliy kishilarning hadya etgan kitoblari ila yurib tursa ham, so'ngraroq Milliy ishlar komissarligining Orif Kliblev nomiga yodgor bo'lsin deb bergan 10 ming oqchasi bilan ishlab turdi. Lekin bu oqcha va bu hol qiroatxona o'zinda bor kitoblar bilan xalqni qaroatlantiruv mumkin bo'lmagan, shaxsiy kitobi bor kishilardan kitoblar rekvizitsiya tariqasida qiroatxonaga olindi. Toshkent musulmon xalqining birdan-bir qiroatxonasi bo'lgan bir kutubxonaning bu holda bo'luvi, xususan holni ma'orif shobasiga o'tgandan so'ng yuz ko'rsatuvi taassufli holdir. O'tgan asrning 30-yillari vatanimiz tarixining mudhish davri. Mustabid tuzumning qabixona siyosati avj olib, xalqimizning ko'zga ko'ringan fan, madaniyat, davlat va jamoat arboblari, jumladan Munavvarxon qori Abdurashidxonov, Cho'lpon, Fitrat, G'ulom Zafariy, Abdulla Qodiriy, Elbek kabi sevimli shoir va yozuvchilari qatag'on qilindi. Turon kutubxonasiga Turkiyadan keltirilgan barcha kitoblar kulga aylantirildi. Bu adabiyotlar bilan birga 1917-yilga qadar O'zbekistonda nashr etilgan Xurshid, Taraqqi, Shuhrat, Osiyo, Samarqand kabi o'nlab gazetalar, Oyna, Kengash, Dehqon singari jurnallar ham yoqib yuborildi. Albatta, qatag'on davrida ko'p asarlar jisman o'sha adiblarimizni yo'qotishga harakat qilindi. Ular qaysidir ma'noda qisman erishdi-yu, lekin ularni ma'rifatini ular qatag'on davrida yo'q qila olishmadi. 30-yillarda oxiriga kelib matbuotda bunday erkinlik, bunday bemalolgarchilik mumkin bo'lmagan. Ularning ovozi bo'g'ila boshlagan, ularning erki bo'g'ila boshlagan. Marhamat azizlar, mana turibdi. Sovet adabiyoti, shora adabiyoti degan gazetalar, jurnallar o'sha 30-yillarning muhitidan darak beradi. Lekin istaysizmi, yo'qmi, mana u nisbatan erkin muhit, mana u Turkistondagi bundan oldin bu gazetaning nomi Qizil bayroq bo'lgan. Qizil bayroq. Undan oldin bu gazetaning nomi Ishtirokiyum bo'lgan. Qara, Turkiston bo'lib chiqqan, Turkistondan keyin ma'lum bir muddat o'tgandan keyin bu gazetaning nomi Qizil O'zbekiston bo'lgan. Qarang, gazetalarning nomining o'zida ham o'sha jadidlarning g'oyalari va bu g'oyalarni kishanlayotgan bir muhitni tasavvur qilish mumkin. Qizil O'zbekiston degani bu shora jamiyatining siyosatini, mafkurasini tashish kerak degan. Aynan o'sha Qizil O'zbekistonning nomi keyinchalik u 70-80 yillarda Sovet O'zbekistoni bo'ldi.
Mustaqillikdan keyin biz bu sovet degan so'zdan voz kechdik. Mudhish voqealardan biri 1928-yilda ro'y berdi. Shu yili Eski shahar firqa qo'mitasida to'ron masalasi muhokama etildi. Maxsus komissiya kutubxona faoliyatini taftish qildi. O'sha paytgacha kutubxona devorlarida osig'liq turgan Muhammad Abdug', Ismoilbek Gasperinskiy, Jaloliddin Afg'oniy, Rizoiddin ibn Fahriddin, Muso Beg'iyev kabi mashhur shaxslarning suratlari olib tashlanib, o'rniga o'zlarining dohiylari rasmlarini osishgan. Diniy mavzudagi 5000 ta kitob arxivga topshirilgan. Demak, endi ulardan o'qish uchun foydalanib bo'lmas edi. Professor Naim Karimov bir o'zini asarlarda yozadiki, o'sha paytlarda 30-yinchi yillargacha Turon kutubxonasining devorlariga Amir Temur va boshqa taniqli shaxslarimizning suratlari ham ilib qo'yilgan edi deb eslashadi. Demak, u o'sha tasvirlarda o'sha bizani Temuriy shaxsodalarining rasmlari va go'zal rasmlar bilan bezatilganligi ko'zimizning oldiga kelinadi. Yana bir men o'sha tadqiqotchi do'stlarimga aytishni xohlar edim. Birgalikda hamkorlikda hozir shu ishlar boshlab yuborilgan. Bu kitoblarni yo'q qilishdan, o'sha shura ta'sirida taqiqlashdan oldin ko'p kitoblar o'rganilgan. Men o'ylaymanki, bu kitoblar albatta qayerlardadir, qaysidir bir qo'lyozmalar institutida bo'lishi kerak. 1960-chi, 1970-chi, 1980-chi yillarda bu kutubxona boshqalardan ancha ilg'orlab ketdi. Metodik markaz sifatida nafaqat Toshkent viloyatida, balki respublikada kutubxonachilik ishining taraqqiy etishida muhim o'rin tutdi. Kutubxona xodimlari tomonidan muntazam ravishda metodik bibliografik qo'llanmalar ishlab chiqilib, tuman kutubxonalari xodimlari uchun seminarlar tashkil etildi. Uning o'quv zallari doimo kitobsevarlar, talabalar bilan gavjum bo'lardi. Kutubxona yoshlarning sevimli ma'rifat maskaniga aylandi. Odam mana shu manbalarni ko'rganda mutlaqo boshqacha kayfiyatga tushishi deyishimning sababi bu manbalarni bizning jadidlarimiz o'qigan. Bu manbalarda Abdulla Avloniy, bu manbalarda Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Fitrat, chunki Turon kutubxonasida ular jamlangan. Eng boy, eng nodir kitoblar Turon kutubxonasida. O'sha davr matbuot asarlari Turon kutubxonasida yaxshilab muqovallanib saqlangan. Biz talabalik paytimizda Turon kutubxonasi shu Chorsu bozorini ichida qolib ketgan Maqsudozli mahallasida joylashgan edi. Qadimda shu mahalla bozor yonidan yoqalab o'tgan Maqsudozlar mahallasi bo'lgan, Maqsud kiyadigan odamlarniki shu ko'chada edi. Shu Abdulla Qodiriy zamonidan to 20-chi asrda boshlarigacha o'sha ko'chada Turon kutubxonasi joylashib keldi. Bizning talabalik yillarimiz asosan o'sha yerda o'tgan. U kutubxona qadimgi bir g'ishtin imoratda, albatta hozirgi til bilan aytganda avariya holatida edi, lekin o'quvchini ko'pligini aytmang. Odamlar kitobni olib, o'tirishga joy topolmay kitob kutib turishardi boshqalarni. Va yana qulayligi shu ediki, barcha kommunikatsiya joylariga yaqin edi. Yoningizda bozor, yoningizda oshxona va hokazo hali xizmat ko'rsatiladigan. Meni Toshkent shahrida kelgan dastlabki o'sha talabalik yillarimda hayotimda juda katta bir voqea bo'lgan. O'sha Chorsudagi, Chorsun yonidagi bozor yonida kutubxona, ya'ni Turon kutubxonasiga borishim. Endi men o'ylaganman, shu oddiy kutubxonalardan bittasi bo'lsa kerak deb borganimdan keyin bu yerdagi muhitni, bir jarayonni, kitoblarni turishi, o'sha kutubxonachilarni kelgan kitobxonni kutib olishlari, o'shandan boshlab bir kirishimdan bir iliq bir munosabat ko'rganman va nimaiki kitob izlagan bo'lsam, o'sha yerdan topganman. Endi u yerda shunday kartotekalar shunaqa joylashtirilganki, men hali boshqa bir joyda mana shunaqangi bir mehr bilan qo'yilgan kitoblarni ko'rmadim-da. Va mana shu kutubxonada kutubxonaga kelib ketgan Pirimqul Qodirovni ko'rganman. Mana shu kitobxonadan
kitap nima varaqlab o'tirganlarni ko'rganman. Begali Qosimovni ko'rganman. Ozod Sharofiddinovni shu kutubxonaga kelib ketayotganini ko'rganman. Keyin bir marta O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov unda men bilmasdim. Umarbekov qanaqangi lavozimda ishlaganligini, lekin chet ellik mehmonlarni olib kelganini shu kutubxonada ko'rganman. Va endi o'ylaymanki, O'zbekiston xalq yozuvchisini O'zbekistonga kelgan mehmonlarini yozuvchi bo'ladimi, shoir bo'ladimi, davlat arbobi, jamoat arbobi bo'ladimi, chet ellik mehmonlarni mehmonlarga ko'rsatadigan g'urur bilan maqtanib ko'rsatadigan joylardan bittasi bu shak shubhasiz To'ran kutubxonasi bo'lgan ekan. Hozirgi kutubxonada sharq xalqlari tillarida chop etilgan eski kitoblar mavjud emas. Ammo bu yerda 1922-1940 yillar oralig'ida lotin va eski o'zbek alifbosida nashr qilingan gazeta va jurnallar taxlamasi mavjudki, ular yillar davomida ko'z qorachig'idek saqlanib kelinmoqda.